siz ramazon uchun niyat qildingizmi siz ro'zangiz oldidan chin niyat va maqsad qildingizmi ramazon oyini kutib olar ekansiz qalbingizdagi maqsad va sadoqatni tekshirib ko'rdingizmi ko'p kishilar ramazon oyiga chin niyatsiz kiradilar bu yerda ramazon ro'zasining niyatini nazarda tutmayapmiz u niyatni hamma ham qiladi lekin siz ro'zani xolis Allohga bo'lishi va bu oydagi ibodatlarni dildan bajarishni niyat qildingizmi sizning ramazon oyidagi xarajatlaringizni hamma ham qiladi biroq sizning ruh ozuqasi uchun tayyorgarligingiz nafsingizni poklash haqida fikrlashingiz va muborak oy davomida alloh taologa yuzlanishingizgina foydali tayyorgarlikdir agar ramazon oyi ro'zasini samimiy tavba va solih amallar bilan kutib olsangiz demak siz ramazondagi zafarni va uning atosini qo'lga kiritasiz inshaalloh ramazon oyini kutib olish uchun qalbni tayyorlash uni soflash va ibodatni alloh taoloning o'zi uchungina xolis qilish bilan bo'ladi men Allohga dinni xolis qilib ibodat qilish uchungina yuborildim deb ayting alloh sizni va bizni so'z va amaldagi ixlosli va barcha sadoqatli insonlar safida bo'lishga muvaffaq qilsin